Nima to'polon bo'lyapti desam, yo'q, akamiz Damasni lekin вообще yorib yuboribdilar. Mana buni qaranglar, mana bu обзор ni ko'rsatmasam bo'lmaydi. Damazga borib, mana buni qaranglar, mehrni boricha berilgan. Qaranglar. Biz o'zimiz CD qo'yib berganmiz. 3 207 sekundda 100 ga chiqadigan Seloni yangichasidan qo'yib berganmiz. Обдув, подогрев, mana buni qaranglar, tepalariga. Mana monitori qaranglar, monitoriga necha, звёзды небо larga necha, akalar. Gap yo'q, gap yo'q, lekin bor Damazga mana aytaman, любой mashinaga qarasanglar, mashina bo'ladi. Mana buni qaranglar. Kolonkalarni bori, вообще borib buzib yuborgan lekin. Voy, tepadan bu yoqdan kelayotgan ekan, mana buni qaranglar. Akalar, necha Damas haydaydigan akalarimizga bu videoni tashlab qo'ymasanglar bo'lmaydi. Ko'rib maza qilishsin. Mana buni ichiga o'tirib ko'raman, qaranglar. Lekin bori Damazga o'tirdim demaysizlar. Salonni qaranglar, bor ощущение, lekin rost akasini akamiz mana o'zi uchun biznes klass komfort qilib olganlar. Damaz emas, bundoq hisoblaganinglarda boru. O'tirganinglarda komfort сиденье ga o'tirasizlar, xudo xohlasa. Akalar, bu videoga bitta layk bosmasanglar bo'lmaydi. O'sha Damasni tanishinglarga jo'natib qo'yinglar, ko'rib maza qilsin. Haqiqatdan maza qiladigan salon bo'lgan, qaranglar. Обшивка larini ham shunaqa tiktirib qo'ygan, chiroyli qilib, har bitta detaliga alohida e'tibor berilgan. Gap bo'lishi mumkin emas. To'g'rirog'i, Damas ko'p Damazlarni ko'rganmiz, lekin bunisiga men o'zim ham qoyil qoldim. Akalar, hisob olasizlar. Xizmati bo'lsa kelaverasizlar, Damazlarga сиденье lar ko'p. Mana buni qaranglar, mana bu deflektorni birinchi marta ko'rishim Damazga. Gap bo'lishi mumkin emas.